Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rgichilar. Yaxshimsizlar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi tor televiziyasining Uyg'ur ovoz suhbat programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men bugungi programmamizning riyosatchisi Iftixor Abdurshid. Hammanglarning har vaqtinglar xayrli bo'lsin. Hurmatli televizor ko'rgichilar. 13 iyul kuni Germaniya Tashqi ishlar ministri Annalena Baerbock xonim tarafidan Germaniya federal parlamentida e'lon qilingan Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasida Uyg'urlar masalasining alohida tilga ilinishi Germaniya matbuotlarining va kuzatuvchilarining kuchli diqqatini qo'zg'agan nuqtalarning biri bo'ldi. G'arb matbuotlarida bu vaqtdagi talash-tortishlar davom qilmoqda. Germaniyaning federal hukumatining havolasiga asosan Markaziy Germaniya poytaxti Berlindagi Mercato Xitoy tadqiqot instituti tarafidan tayyorlangan Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasida Xitoyning Uyg'ur va Tibetliklarga yurgizayotgan kishilik huquq tajovuzchilik qilmishlari ayblanishi bilan birga Xitoy o'zining xalqaro majburiyatlarini ado qilishi, fuqarolarning erkinlik huquqi hurmat qilishi lozim deb ko'rsatildi. Yangi strategiyada Xitoy sistemlik raqib deb atalgan. Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasida Uyg'urlar masalasining tilga ilinishi Xitoyning qattiq noroziligini qo'zg'adi. Mazkur strategiya e'lon qilingan hamonla 13 iyul kuni Xitoyning Germaniyadagi bosh elchisi bayonot e'lon qilib, biz har qanday davlatning Tayvan, Xinjiang, Hong Kong masalasini ko'zir qilib, davlatimizning ichki ishlariga aralashishiga qat'iy qarshi turamiz. Bu kishilik huquq masalasini bahona qilib, Jungoning ichki ishlari qo'pollik bilan aralashganlik, haqiqatni burmalab Jungo qarshi surkiganlik deb chalg'u qildi. Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasida Uyg'urlar masalasining tilga ilinishi Dunyo Uyg'ur qurultiyining bu jihatda ko'rsatgan zo'r tirishchanligining bevosita mas'ulidan iborat. Sizlarni Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasida Uyg'urlar masalasining alohida tilga ilinishining ariq ko'rinishi va umum jarayon haqida shundaqli bir davlat tarafidan tuzilgan Xitoy strategiyasida Uyg'urlar masalasining tunji qatim o'rin olishining strategiyalik ahamiyati va buning Yevropa ellariga ko'rsatilgan ta'sir haqida sizlarni atrofli ma'lumotga ega qilish uchun bugungi suhbat programmamizga Dunyo Uyg'ur qurultiyining muavin raisi, strategiya mutaxassisimiz doktor Erkin Akram bilan qurultayning bayonotchisi va qurultay Berlin ishxonasining direktori G'ayur Qurbon apandilarni taklif qildik. Hurmatli Erkin Akram apandim va G'ayur Qurbon apandim, suhbatimizga xush keldinglar. Hoş bulduk, rahmet. Rahmet. Avval sualimizni Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasida Uyg'urlar masalasining o'rin olishi uchun zo'r tirishchanlik ko'rsatgan G'ayur Qurbon apandimdan boshlaylik. G'ayur Qurbon apandim, Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasida Uyg'urlar masalasining o'rin olishining ariq ko'rinishi va qurultayning bu vaqtda ilib borgan lobby faoliyatlari haqida ma'lumot berib o'tgan bo'lsangiz. Ko'p rahmat ziyoratingiz uchun. Albatta, tunugunmi qurultayniki Qurultay televiziyasining ziyoratini qabul qilgan vaqtida doktor bir ta'kidlab o'tdim. Germaniya va Xitoy munosabatlari haqiqatan dunyodagi muhim xalqaro munosabatlarning bir parchasi bo'lib hisoblanadi. Bu Xitoy strategiyasiningki kelib chiqishini biz eng kechikkan vaqtda 2021-yilgacha so'ralaymiz. 2021-yilda shu hozirgi hokimiyat turayotgan hukumat tashkillangan vaqtida bu Germaniyani 16 yıl sonradan Hristiyan Demokratlar Partisi var. Bularninki saylamda yenilgandan keyin 16 yıldan bu yana kechikkanda o o'tganki 16 yıldan bu yan gelgen izchillarda da ticari aloqalar orqali siyosiy o'zgarishlarni keltirib yaratishni iborat bir siyosat var. Yani handel dosh Vandal deydigan, yani Vandal dosh handel deydigan şunda bir siyaseti var. Yani atavlık Germaniyanınki Xitoy o'tgan siyaseti bo'lib hisoblanadi. Bu siyaset o'tganki 16 yıl jarayonida ko'ngildagidek unum bermagandan keyin xalqaro vaziyatlarda jiddiy o'zgarishlar yuz bergandan keyin va shundaqla Uyg'ur qirg'inchiligini davlatlar Yevropa ittifoqida bo'lsin, g'arbiy Şimali Amerika'daki devletler olsun arkadan bu Uygur ırkçılığını itiraf kılışı bilen birlikte bu Germaniya matbuatıdır mı bizimki zor tirişçiliklerimiz bilen Uygur ırkçılığı hakkındaki konuşlarımı küçeygen ve tetelaşlarımı yukarı perdeki çıkan bir mezgilde bu yeni hükümet
saylamda tutqandan keyin bu Xitoy qaratgan siyosatni bir astoydil ko'zdan kechirib, yangi bir strategiya, yangi bir siyosat o'tirib qo'ymasak bo'lmaydi ekan degan nuqtaga o'z vaqtida o'ziningki saylam tashviqotlaridimi, va'daladimi deb kelgan va bu hukumat tashkillangandan keyin, yangi hukumat tashkillangandan keyin o'ziningki hukumat tashkillash to'xtamnomasiga, ya'ni bu hukumat 3 partiyadan tashkil topadi. Sosyal Demokratlar Partisi, Yeşiller Partisi ve Erken Demokratlar Partisi. Bu 3 partiye yangi hokimiyatni tashkilga vaqtida o'zininki to'xtamsiga shu hokimiyatni tutib turish mezgili ichida, ya'ni 4 yil ichida Xitoy strategiyasini o'tirib qo'ydiganligiga va'da bergan. Ya'ni bu ish eng kechikkandimi shu vaqtdan boshlandi deyishga bo'ldi, lekin buningki dartalashlari shu Merkel xonim hokimiyat sürken 16 yıllık keyingi basqıçlarda bu vaqtdagi sadolar, bu vaqtdagi kritik tanqidlar yuqori pallaga chiqqan bir masala bo'lgan. Bo'lmasa bu yangi hukumat chiqiblar biz Xitoy strategiyasini o'tirib qo'ymaymiz deydigan bunday bir nimaga ehtiyojga bunday bir zurriyatga duchor bo'lmagan bo'ladi. Ya'ni buningki oq ko'rinishi degandagidek bu o'zgarayotgan dunyo, Uyg'ur qirg'inchiligi ve şundaqlar Germaniyaniki Xitoy bo'lgan favqulodda bog'liqlikdan iborat bu masala xili burundan boshlab tanqidlarga uchrab datalash qilishga boshlagan. Ana keyindan bu yangi hukumat buniki Germaniya xalqi jiddiy ko'ngil bo'lgan bir masala ekanligini bayqagandan keyin yangi hukumat tashkillangan vaqtda buni o'ziniki shu siyosiy kun tartibidagi birsida amalga oshirdi deb bilgan. Dünya Kurultayı bu meseleninki ciddiyetlikini şu vaxtdan başlap tanıp etken. Bağlılığımız için biz bu Uygur meselesine Germaniyanınki içki ve taşki, Xitay qaratqan içki ve taşki siyasetindeki kıbıllanması olan bu hüccetin içigen erişinki ne kadar mühim etkenlikini biz şu vaxtdan başlap tanıp etip biz özümüzdeki hizmetlerini dalmış bir yaydık. Elbette bunu biraz durup Ömer Ustadımız Doktor Erken Ekrem Efendi bir şöyle bir oylama. Bu nokul aldı Germaniyanınki taşqi siyasetiyle emas. Çünkü Xitay'nınki özündeki iqtisadi artışlıqdan faydalanıp devletlerninki, qarşı devletlerninki iqtisadi, siyasi, ictimai katlamlargacha sınıp kirip özündeki devlet stratejisini, özündeki devlet stratejisini ve özündeki dünya qarashini bu devletlerge tanıp qilayotgan bu ahvollar yıllardan buyan emeğiyle aynı bab gelmekte. Bunun için bu Germaniyanınki nokul taşqi siyasetlerimiz belki devletin içki siyasetlerinin zıt birleştiren devletinki universal siyaseti olarak hesaplandı. Bunun için biz bunu 2021 yılda şu nihayet mühim ekanligini isqaldan başlap maxsus hizmet grubu kurup bu Dünya Uygur Kurultayı Berlin işxanasındaki en mühim hizmet kütletindeki birisi şekilde ekeldik ve şu vaxtdan başlap Germaniyanınki siyasi, ictimai taraflarda katlanlarda hizmetlerimizi davamlaştırdık. Elbette bundan bir çoğun bir neticeden eşişin ip kep kalganlar boğan bir işki yığılarla bu meseleninki kütlet kelmeydiğanlıqını aklı ve adam görüp idaleydi. Bunun keyiniga nurgulluğa, yani şu 2021 yılı başına salsakma nurgulluğa hizmetler sındı. Cümleden Dünya Kurultayı başlıqıdaki biz özümüz ayrım ve keyingi vaqtlarda şu Xitayning o'xshashligiga uchrayotgan Tibet ve Hong Kong xalqlari bilan birlikte ve şundaqla Tayvan o'qituvchilari bilan birlikte bu meselemizni texnik yaxshi ve sistemli anlatılganligimizdeki tushunib etgandan biz Dünya Uygur Kurultayı aktivlik bilan mana şu xalqlar bilan, gruplar bilan ulardan bir hamkorlik mexanizmini o'rnatdik ve şunun bilan birga bular bilan uzun arkadaşlarla qilish orqali bu Xitoy stratejisida o'zimizga tegishli bo'lgan nuqtalarni qalamga oldik va shu qalamga olgan tashkilot Dünya Uygur Kurultayı bo'ldi. Dünya Uygur Kurultayı bo'ldi. Shuning bilan biz bu tashkilotlarimizni keyingi vaqtlarda oldik, keynimizga apshirib Germaniyaning ichida Dünya Uygur Kurultayıning tarkibidagi Dünya Uygur Kurultayıning birga faoliyat qilgan tashkilotlardan Yevropa Sharq Turkiston birligi qatorliq tashkilotlar bilan hamkorlashib biz bu yerda Germaniyanın hükümetinki her qaysi qatlamlarga, cümleden baş ministerlik idaresi, Tashqi ishlar ministerligi, iqtisod ministerligi ve shundaqla Germaniyanınki Germaniya parlamentidagi her qaysi partiya guruhlarininki vakillari ve shundaqla Germaniyadagi cho'ng iqtisod lobbi, sanoat lobbichilari var.
Çünkü bularmı bu Xitay stratejisini belgeleşteki mühim aktörlerden birisi olarak hesaplandı. Bular bilen şu yıllardan beri özümüzdeki toktavsız lobbycilik faaliyetlerimizni önümlük yapmadık ve onunla tutup kalmayı Germaniya cemiyeti Germaniya Germaniya medya sahasida xalqninki Xitoyga tutgan ko'z qarashini, Uyg'ur masalasi bo'lgan, Uyg'ur qirg'inchiligi bo'lgan tunishini cho'nqurlashtirish uchun nurg'unlagan faoliyatlarni olib bordik. Bu bizningki masalan jumladan men Germaniyaniki German tilidagi matbuotlarda yaqinqi yillarda men zich va ismi atilib turib o'rin olgan shaxslarning misoli hisoblayman. Albatta bu yerda Germaniyaniki matbuotlarida Germaniya matbuotlarındaki Uyghur meselesi hakkındaki tatbikatları olsun, izlenişleri olsun, o hakkındaki dokülatları olsun, ücretli bölümleri olsun, katlanma medya hizmetlerine ait yaxşı işledik. Çünkü halkның içinden onda bir sada kelmese, Xitay siyaseti bo'lgan o'zgarishninki zarurligini halk his qilib, halk va ijtimoiy tashkilotlarda onda bir sada kelmese, hukumat bekor o o'zidan bunda bir zürriyetler bu Xitay bilan bo'lgan munosabatni buzishni xohlamaydi. Shuning uchun biz bu yerda nuqul siyosiy, iqtisodiy qatlamlarni emas, balki media va ijtimoiy qatlamlarni ko'proq xizmatlarni yapamiz. Təfsili məlumat bərginiz üçün sizə köpdən köp rəhmət. Xoş, hörmətlik doktor Erkin Ekrem əpəndim. Sizdən əmdi sualım bolsa, Germaniyanın yeni Xitay strategiyasida Uyğurlar məsələsinin orun ilişinin strategilik əhəmiyyətinə qandaq baha verirsiniz? Hoş. Bu Germaniyanınki birinci milli stratejisi, yani devletinki mühim bir strateji oldu. Bunda çok devletler var. Bunda bir Xitay siyaseti ortaya çıkışı ve Uygur meselesinin bunun fetişi, o Germaniya hükümetininki bunundaki Xitay tarafından siyasetinki yolunu, sızıklarını köseken oldu. Bunda bir peyte Uygur meselesi mi? Bunundaki Germaniya'nın Xitay'a katılgan siyasette uğrunu alıdığı diyen gibi. Bu bizimki şu kurultaynınki strateji planıga kargan çağda naitli bir çoğun bir netice elinde de görmem. Çünkü bu 2002-2003'lerde teyyarlanan bu strateji planımızda birinci baskışta dört nişan battı. Birisi şu davanı halkara birleştiriş. İkincisi şu teşkilatlarının müesseseleşiş. Üçüncüsü şu faaliyetçiler siyasyonleşiş ya ki bu kesfileşiş. Dördüncüsü şu Şarkı Türkistan milleti diyen hukumunu, nation diyen hukumunu yaratış diyen. Hazır bu 2018'in 8. aydan itibaren bu Uygur meselesi halkara birleşişe başladı. Ama bu Germaniya'daki çoğun bir devletinin siyasetteki kırgını yok. Normal Garp devletlerinin siyasetteki Uygur meselesi kısmı Germaniya'da şu emdeki kırgın oldu. Gerçi Avrupa Birliği'nin ki ücretinde bu 2019 yılda 3. ayda Uygur meselesini tınığa bilip ve Uygur meselesiyle çoğun böldüğünlerini diyen bozma ama Germaniya'nın bu Xitay siyasetinde bunda bir paragrafta kırmıyor. Buna bu cidden digende Uygur meselesinin ki halkara verişi, Uygur meselesinin halkaradaki ornunu mukumlaştırışı ve şundakla bu başka devletlerge tesir yetmiş cidden ya da başka devletlerden misal aldığan vakıda Germaniya'dan misal aldığan ahvallarını yaratkan bulundu. Şimdi bunda bir siyasetin oturup çıkışı Germaniya'daki teşkilatlar için mi faydalı? Çünkü bunun denki şu hükümetin çıkargan şu siyasetliğe bina ya ki aşının da tayin durup özünün taleplerini mi oturup koygalı bulundu. Ve şundaklar taşkışlar olsun, meyli bu meclis olsun bir yerdeki faaliyetlerimi onaylayışa başlaydı. Çünkü bunda bir siyaset bu başka. Eğer bunda bir siyaset bomgan olsa ularning ishigini chekish va ularning
ular bilan bir ko'rishish, talab qilish ular oson to'xtamaydi. Yani bu chetdan degan joyda bir o'ng'aylik yaratgan bo'ldi. Germaniya Yevropa Birligi'de kuchli bir devlet bo'lg'achqa, Germaniyani kuzatib turib, boshqa davlatlarda tashqi ishlar ministrligidami bu Uyg'ur meselesini müzakere qilish yoki ularninki tashqi ishlarida yoki meclisinde buna bir karar ilişinde bir o'ng'aylik yaratgan bo'ldi. Xo'sh. Nihoyat tafsili va bebaho ma'lumotlarni bergan bo'ldingiz. Sizga ko'pdan ko'p rahmat, hurmatli Erkin Akram apandim. Xo'sh, G'ayur Qurbon apandim, qaytadan sizga qaytib kelsak, Germaniya bo'lsa Uyg'ur irqi qirg'inchiligini e'tirof qilishdan o'zini qochirib kelgan davlatlarning biri. Uning ustiga Xitoyning eng zo'r sheriklarining biri. Bundaq bir davlatningki, bundaq bir ahvol ostida Germaniyaning yangi Xitoy strategik Uyg'urlar masalasining o'rnilishi sizce Germaniya federal hükümetinin Uyg'urlar masalasiga bo'lgan pozitsiyasidagi ijobiy bir o'zgarish deb qarashga bo'lamdi? Nəhayət mühim bir sual oldu. Bu noktalardaki Germaniya Baş Ministerlik İdarəsininki, yani Germaniya Baş Ministerlik İdarəsininki bu Uyghur meselesi olan pozisyasındaki özgürlük emas, belki bütün Germaniyadagi har qaysi sahalarninki meselesi olan pozitsiyasi bir faal bir eksitçide düşünüşkü oldu. Neymiş ki buna oldu degan vaqtda ben birkaç noktani eskartib qo'yishni to'g'ri topdim, chunki bu Xitoy Germaniya munosabatlari buni yaqindan kuzatgan kishilar, qarindoshlarimiz balki yaxshi tushunishi kerak. Bu Germaniya bilan Xitoy o'rtasidagi munosabatlar boshqa davlatlarga o'rtasidagi munosabat qilgan bir qancha farqli yanlar bor. Birinchidan bu Germaniya, ya'ni ingliz, ya'ni anglo-sakson sistemistik devletler qaragan vaqtida tashqi siyosatda favqulodda passiv bir davlatlarniki birisi. Ya'ni o'zininki ikkinchi dunyo urushini birinchi va ikkinchi dunyo urushini qo'zg'aganlikdan iborat bu tarixi Yahudi qirg'inchiligi qatorliq bir qator tajovuzchilik jinoyat tarixi bo'lganligi uchun bu Germaniya tashqi siyosatlarda jiq dars olgan va boshqa davlatlarniki masalasiga aralashish, xalqaradagi cho'ng to'qinishlardan o'zini qochirish degandagidek bu noktalarda boshqa davlatlarga, ya'ni dunyodagi ta'sir kuchiga ega cho'ng davlatlar orasida alohidalik, mushtabi alohidalik ko'zga ichiladi. Mayli bu Amerikaniki Iroq urushini qo'llamaslikdagi masalalar bo'lsin va uningdan burun va undan keyingi nurg'ulg'an xalqaro masalalarda passiv, ya'ni passiv derken askar chiqirdigan urushlar qatnashadigan degandek bunday masalalardan keyinida dajib turadigan bunday bir tashqi siyosatda alohidalik var. Ya'ni bitirib turib, imkoniyatchi bitirib turish başka devletlerle to'qinish kirib qilishdan saqlanadigan bir siyosiy an'anasi bor Germaniyaning. Tarixdan qolgan bu. Ve ikkinchidan so'zdan saqit qilib bo'lmaydigan eng muhim nuqtalarning birisi bu iqtisod jihatga bog'liqlik, ya'ni andaq mundaq bog'liqlik emas. Ya'ni bütün Yevropadagi 40%dan ortiq iqtisodiy muammo davlatlar o'rtasidagi. Germaniya bilan amaliyotda Germaniya bilan Xitoyning o'rtasidagi iqtisodiy başlangıç bulup hesaplandı. Yani muşnokta gitmek kavaklı mı Germaniya ameliyatda Avrupa ile Xitay'la otururken iqtisadi alakalar diye vaxtda texmi doğrusu Germaniya ile Xitay otururken iqtisadi alaka desek texmi doğru olur. Çünkü bunlarınki ilgilen hecmi ve vezni gigant. Yani fevkalade zor olup hesaplandı. Şundan boğalık için bu Germaniyanınki mesela bunu ben şimdi bu noktanın düşünür tersemesine koyacağım mesela bizden otellerde o çünkü bulun çıkartmak için Santana degan maşinanınki kaçıncı yıllardan başlap bizden otelde onlaşkına qarab Germaniya iqtisodining Germaniya maşin saklab texnikasınınki vaqtdanki bu Xitoyga qanchalik darajada singib ketganligini, qanchalik darajada to'g'rilashganligini shuni qarab bilish mumkin. Ondan başka Germaniyada setilayotgan, yani Germaniyadagi dunyodagi eng chong mashina sotish zavodlarining shirkatining birisi bo'lgan Volkswagen zavodiniki har ikki mashinaning birisi Xitoyda sotiladigan, ya'ni Xitoyda obrot qiladigan darajaga yetgan. Yani shundan qarab bu iqtisodiy bog'liqlikniki qanchalik bir gigant darajada talab qilganligini tushunilish tez emas. Bu noktadan qaraganda bu qitim Xitoy Germaniya davlatiniki shunchalik bir dodillik bilan, jur'at bilan
Muşta bir nimeni Xitay stratejisi oturup çıkanlıkı ve onun da Uygur meselesini oturup koyganlıkı ne kadar bir kutuk hikayelikleri şu an qarab bilmiş ki. Çünkü Germaniyada bugünkü kadar bu Xitay stratejisinde devletinin siyasetini, yani çangılığı evaluatsak biraz kamlaşmaken demalak bir yaxşı tapamadım. Onu görevge verip desek de tam doğru olur mümkün. Yani devletin siyasetini görevge verip eğer sen bana Xitay'a bak katı Türk gelsen, Xitay'a bak katı tedbirler şirket gelsen bizden mağaza altımız, bizden vançilik meblağımız meyadi yok. Çünkü bu da küçük meblağ emas. Bazı bugünkü kadar Xitay'a sekravottan hılcık devletler var. Peki o devletlerden Xitay oturursa ki iqtisodiy bog'liqlik va iqtisodiy tashqi savdo hajmi va vazni bu Germaniyaga sig'ishtirib hech nima emas. Başta bo'g'inlik uchun albatta ularninki insonparvarlik tutgan pozitsiyasi albatta muhim, bu nuqtadan qarash kerak, lekin bu qattiq nuqtalar, ya'ni o'sha haqiqiy qattiq manfaatlar nuqtasiga epib qolmoqda Xitoy sakralmoqda xili davlatlarniki bo'lgan Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarda Germaniyachilik manfaati yo'q. Germaniyachilik manfaati yo'q. Shuning uchun bugunga qadar şu Avrupa'nınki umumi münasebetini emniyette Xitay-Germaniya münasebetleri turgullaştırışka zor koşkan bir ilişki buludu. Yani bir yerde Germaniya şirketlerindeki cümleden Volkswagen, BASF, Mercedes, BMW deganga o'xshash nurg'unlagan gigant shirkatlarniki bu Xitoydagi bu iqtisodiy mablag'lari va undan yaratgan qiymatlari Germaniya siyosatining bugunga qadar Xitoy Uyg'ur masalasida emas. Her kandan bu Xitoyga qarshi tanqidiy masalalarda emniyet tedbir qo'llashdan cheklab qo'ygan muhim omillarning birisi. Lekin bu jumladan bu Ukraina urushi yuz bergandan keyin bu faqat Germaniyaga energiya ta'minlayotgan Rossiyaniki faqat energiyaga bir bog'liqlik, bir bog'liqlik bilan Germaniya iqtisodiga qanchalik darajada ta'sir ko'rsatganligini German xalqi haqiqatan to'liq to'nib yetdi. Germaniya yaşayotgan qiyindaşlarımız daha yaxşı bildi. Şu vaqtımızda parlamentki ısınmaslığı, partıqtab qalğan ahvallar aşkına qarab, şu bir bağlılıqdan kelib chiqqan umumi şu makroekonomi, yani xalqniki turmushining har tarafiga bo'lgan ta'sirini Germaniya xalqiga to'liq tunib yetdi va hukumat bundan dars oldi deb o'ylayman. Shuning uchun endi bu Xitoyga bo'lgan bog'liqlik qaragan bo'lsak, bu chip texnikasidan tortib, shu Germaniyada ishlatilgan uy joyidan tortib, sulu tortib butun narsalarda shu Xitoyga bo'lgan bog'liqlik hamma nuqtada eksikdi. Shuning uchun Germaniya xalqi, jumladan Germaniya hukumati bu Xitoyga bo'lgan bog'liqlikni naqadar algı yetkenlikini buni qadam alda, stratejik alda bu bağlılıkını tüven noktaya düşürüşteki zorunluluğunu tutup yetkenliki bu meselemizdeki aldım konu çıkanlıkındaki en mühim siyasi aldım şartının bir step oylaşık oldu. Elbette bu yerde siyasi muhitmişte boğuna karmay bir yerde bu bizge okşar teşkilatlarının özümüzdeki değerlerini anlatılan kişilerin değerlerini anlatılmışsa bu siyasi muhit yaxşı kendikler hem bedenen meselesi yok. Mesela Falun Gong, yani şu Xitoydagi nurg'unlagan mesele bunun tilg'ilmagan. Uyghur meselesi en aldın tilg'ilgan. Germaniyada nəhayət güçlü Tibet lobisi var. Lekin şundan bo'lishini qarmay, bizden bu meselemizdeki aldığı çıqqanlıqı hakikaten biz üçün çoğun utuq ve aynı zamanda Germaniyanınki her qaysi qatlamlarda siyasi, iqtisadi, cümleden şu siyasi ve iqtisadi qatlamlarda bu Xitoy bo'lgan tanışniki çoğun jihatdan o'zgarish qilib manqanliqniki nəhayət ochiq va ro'shan ifodasi deyishga bo'ldi. Şu boshliqdan qaraganda endi bu qitim endi yani şu strategiyanınki e'lon qilinishidagi bizni eng cho'ng xushal qilgan nuqta Abay deganligidek bu Germaniya davlatininki davlat strategiyasi. Bu davlat strategiyasini Germaniya 2 yildan buyon, 2 yildan ortiq bir muddatdan ichida ko'plagan tanqidlarga, ko'plagan bisimlar qarmay izchil qayta datalash qilish butun ministerliklar, ya'ni faqat tashqi ishlar ministerligidan bo'lgan ish emas bu. O Emgek Ministerliği, Maliye Ministerliği, Tamojna, hani bu Germaniyaga nəhayət güçlü sanaat lobisi var. Bu sanaat lobiçilerle bo'lgan nurg'unlagan datalaşlardan keyin oqibatda kelgan bir umumiy yakuni. Demak, shu umumiy yakunning ichida Uyg'ur masalasidagi o'rin olganlik qarab, bu meselemizden qanday bir seviye yetkenlikine köşem ko'rib olmak nəhayət tez emas deb o'ylayman. Sizga ko'pdan ko'p rahmat, G'ayur Qurbon efendim. Nəhayət ətraflıq və təfsili tushuncha berdingiz. Haqiqatan bu Germaniyaningki Xitoy strategiyasidan
Germaniya federal hökumətinin Uyğurlar məsələsi bolğan pozisiyasidəki zor bir özgürüşni hər qandaq adam görüb və his qıla alğıdək dərəcədə bir zor özgürüş oldu. Sizə köp rəhmət. Xoş, hörmətlik doktor Erkin Əkrəm əfəndim. Xitay Germaniyanın ən mühim savdo şeriki. İki dövlət o'rtasidagi import-eksport umum sommasi 2022 yili 300 milyard yevro, ya'ni 335 milyard Amerika dollariga yetgan. Biroq bu 64 betlik yangi strategiyada Xitoy o'zgardi. Bu o'zgarish va Xitoyning siyosiy qarorining natijasida bizmi Xitoyga bo'lgan ko'z qarashimiz o'zgartirishimiz kerak deyilgan. Onun yana mundaq iboralar o'rnagan. Xitoy bizning klimat o'zgarishi, yuqumli kasallik taqobil turish va sijil taraqqiyotdagi hal qilg'ish sherikimiz. Biroq u o'zining manfaatini qo'g'lashda darajadan tashqari manmanchilik qilib, har xil usullar bilan hozir qoida qonun asosidagi xalqaro tartibni qaytadan shakllantirish urinyotidi. Uning bu harakatlari yer shari bexatarligiga ta'sir ko'rsatishi mumkin deb ko'rsatilgan. Bu nihoyat og'ir iboralar. Sizce Germaniyaning yangi Xitoy strategiyasi g'arb ellariga, jumladan Yevropa Birligiga a'zo davlatlarga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin? Xo'sh, bu Germaniyaningki budaqqa chiqargan, ya'ni Xitoyga qartilgan siyosatni chiqishdan bir oy avval Germaniya bir milliy xavfsizlik strategiyasini chiqargan. Yani hozirgi Xitoyga qartilgan bu strategiyasi aslında milliy strategiyasiga, ya'ni bir oy avval chiqqan milliy xavfsizlik strategiyasiga tayangan. Bu 6. ayınınki çıkargan bu milli stratejisinde Xitayning şu partner, yani hamkorlik şerik devleti deb ko'rsatgan. Onundan başka rekabet obyektisidir. Onundan keyin sistemlik bir raqib deb ko'rgan. Aslında bu Germaniyanınki Xitoyga qarta o belgilegen şu siyaseti aslında 2019 3. ayda Avrupa Birliği'ninki çıkargan Avrupa Birliği ve şundakla Xitoy stratejisi degan bir hüccetindimi o'xshash gaplar var. Yani demek Germaniyanınki milliy bu 6. aydan çıkargan milli xavfsizlik stratejisi Avrupa Komisyonu tarafından çıkargan 2019 çıkargan o hüccetga tayanılgan. Manda degan vaqtida bu Avrupa Birliği'ninki umumiy Xitoy qarashi, Xitoyga bo'lgan qarashlari. Yani nima deganda Xitoy bir hamkorlik sherigi, hem Xitoy bu rekabet obyektisi hem de bu sistemlik bir raqib deb ko'rgan. Shuningga men deyman, bu Avrupa Birliği'deki devletler Xitoyga qarshi hamsi shu siyosatni ilib bordi deb o'ylayman. Ya da bu 2019'da çıkargan Avrupa Komisyonu'nun çıkargan bu hüccette, yani strateji hüccetinde Uygur meselesini şu hüccetge yazgan. Hem de bu sebepten tüpeyli Xitoy bilan şu Avrupa devletlerinin arasında olup mu Germaniyanın arasında nurgun cidallar çıkıp etti. Misalga bu Xitoy bilan Avrupa arasında neçe yıldan beri müzakere kılıp ahire şu Germaniyanın burunki baş ministri Merkel'nin ki ketişten evvel imzalaşkan birbirine karşılıklı meblağ seliş kilişim. Bu Xitoy üçün mühimdir, Avrupa üçün mühimdir. Çünkü bazı kaydılarını, bazı kanunlarını belgilegen bulur. Yani Avrupa devletleri Xitoy bilan qilgan ticaretlerde ziyanı az tatlıdan bulurdu. Yani Avrupa için mühimdir. Ama Uygur meselesinde de ben degen bu iki tarafındaki kilişimle tontuk koydum. Hazırlıca Xitoy muşuna kaçan, muşun tonlatkan yerden açıkımız, kaçan muşunu icra kılımızda bakşavadılar. Hem de Germaniyanın ki bazı tədqiqat organının hazır yukarıda sizde ötken bu Germaniyanın ki bu strateji
tədqiqat o'rnini mutlama jazo berganda Germaniyaning nurg'un shaxsi va shundoq tadqiqot o'rniga Xitoy jazo berdi, ya'ni Uyg'ur masalasida tufayli. Shunga Germaniyaningki Xitoyga qaratilgan bu strateji siyosatida Uyg'urlarning meselesini bir paragrafı qo'yib, uni chaqalagan bo'lsa, menimcha Yevropa davlatlariga bir misol bo'lib turdi deb o'ylayman. Misol bo'lmasimi, Uyg'ur tashkilotlar shu yashayotgan Yevropa davlatlarida bunga tirishmoqchi bo'ldi. Bu Yevropa Birligining nima uchun bu Xitoy ham bu iqtisodiy ticari o'rtaq sherik deydi. Bu Amerika'nınki chiqargan milliy xavfsizlik stratejisiga o'xshab ketadi aslında. Yani bu Trump hükümeti bo'lsin, Biden hükümeti bo'lsin, chiqargan milliy xavfsizlik stratejiyasida shu gaplar bor. Bu Xitoy bilan bo'layotgan iqtisodiy ticari munosabatlar qo'yiq hamda bo'libmi Germaniya Yevropada Xitoy bilan eng ko'p ticaret qilayotgan bir davlat hamda. Evvelmi siz dediniz 300 milyar dolarlık bir ticari sumu var. Xitoy bilan bo'lgan ticareti bo'lsa 300 milyar euro hamda. Yani Germaniyanınki umumiy ticari sumunun onda birini teşkil qiladigan bir ticaret var. Ama yaqinqi zamanda bu Germaniya bilan Xitoyning arasındaki ticaretlarni burunqi qaragan chog'da ojizlab tushib ketdi. Shunda bo'lsa-mu, yana bu shu Xitoy bozori yomon cho'ng. Germaniyaningki iqtisodiy sanoat kuchi naydi kuchli. Bunda bo'lgan chog'da bir-birini to'liqlaydigan bir iqtisodiy ticari munosabat bor. Bu munosabatni birdanla tashkil qilib bo'lmag'achqa, bular şu mayli Germaniya bo'lsin, mayli G'arb davlatlari bo'lsin, shunga Xitoyni bir iqtisodiy ticari sherik deb ko'ryapti. Nima uchun bu raqobat obyektisi deydi? Çünkü evvelmi siz dediniz, shu nima Xitoy o'zgardi deb. Aslında Xitoy o'zgardi degan gapni bir qancha kishini misolga beray. Birisi bu burunqi Avustralya'nınki baş ministri bo'lgan Kevin Rudd degan bir adam. O Xitoycha bildigan bir adam, hem de Xitoy mutaxassisi. Ama burun şu Xitoy bilan G'arb davlatlari Xitoy bilan qanday yaxshi munosabat qurish lozim, Xitoyning shu xalqaro tuzumga kirish lozim deb shundoq so'zlab yurgan odam. Ama bir kuni u dedi, Xitoy o'zgardi, men o'zgardim. Onundan başka mesela Amerika'nınki Xitoy mutaxassisi Robert Daly degan bir adam. O Kissinger enstitüsünde işleydigan bir şahıs. O Xitoyni qo'llab kelyapti. Onu bir kuni dedi, Xitoy o'zgardi, men o'zgardim deb. Endi bular shu Xitoyga qarshi bir nima ifadelerini, gap sözlerini, stratejini, siyasetlerini sözlep ödevatı lazım. Bulamış. Çünkü Xitoy hakikaten bu Xi Jinping'den keyin asta o'zgardi. O'zgarganninki nurg'un işaretleri var. Ularni hammamiz bilamiz. Yani Xitoy bilan G'arb davlatlarining arasında burunqidek bir munosabatni quramaydigan bir nuqta kelib bo'ldi. Bu kelib bo'lgandan keyin bu raqib bo'ladi. Bu rakip hem de güreş musabakadaki rakip mi, ya ki boksör oynayan vaktideki rakip mi, ya ki düşman birbirini öldürüşteki rakip mi, onu hem de terakkiyatıyla görmüz hem de bu G'arb bilan Xitoyning arasındaki münasebetinin terakkiyatiga qarab buni tekin aniq deyalaymiz. Üçüncüsü misolga deydi bu sistemik bir rakip deydi. Deginidek bu Xitoy bilan G'arb davlatlarininki tuzumi o'xshamaydi. Devletning tuzumi o'xshamaydi, sistemi o'xshamaydi, bundan keyin qimmat qarashlari o'xshamaydi.
Bu baştaki misalga devletlerin tüzümü okuşması mı devletler arasında ticari ve iktisadi münasebetini kuralaydı. Ama eğer de ideya cihetten, düşünce cihetten, şu kıymet karaşlar cihetten eğer de okuşmaslık, hatta Xitay eğer de Garp devletlerinin ki bu kıymet karaşlarına hücum kısa, o vaxtda o Garp devletler bunu kılamaydı. Misalga Avrupa Birliği'nin ki nizamnamesiga qaraydigan bo'lsak, ya'ni bu ikkinchi maddeninki ikkinchi maddesinde deydi bütün insonga hurmat qilish, ularninki inovatiga hurmat qilish, erkinlik, demokrasi, teng baravarlik, qonun devleti yoki huquq devleti ma'lum. Bunundaki insan haklarına ehliyet veriş bulup mu sani az olan milletlerinin ki kıymet karşılığına ehliyet veriş deydi. Bunundaki bu köp kültürlük ahvalını kabul kılış, kemsitişke karşı çıkış, ken kosak buluş, adil buluş ve ittifaklık buluş degandek muşdak şartlarını muşu kıymet karaş bulup kabul kılgan. Ama Xitay'ninki hazırki ilip bağlan kıymet karaşlarına karsak ve yaki dünyaya yiyivatkan bu siyasi ideyası bulsa, bu Avrupa Birliği'ninki muşu nizamnamesi gibi makina. Eğer Germaniyanınki asas kanununun ikinci maddesine karaydıgan olsa, her insan özgür, erkin hür değil. Ve hiçbir adam, bir insan birbirine ziyan veremeydiğen ve onunki hakkını defsende kılamaydiğen bir nime, hukuk, kanun bile kokdanganlığını da var. Yani bütün insanlar hemisi erkinliğe, terakkiyetiye ve kişiliğe iyi bolgandek hemisi bununla yani devlet şunda bunu nime, hürmet kılıdı. Ve devlet kanunu yani asas kanun bunu qo'llaydi da var. Mesela Xitoyda mı o'xshaydigan gap so'zlar bor. Mesela diniy erkinlik degan gap bor. Xitoyning asas kanuni 36-maddasida. Ama Xitoy unda qilmaganligini ko'ryapti. Shuningga bu men degandek shu qimmat qarashlari asosida G'arb bilan Xitoyning orasida hamda kelişemaydigan, birbirisiyle maslaşamaydigan bir xil bu sistemik bir rakip halığı kelib qoldi. Umumiy jihatdan degan vaqtida Xitoy bilan shu G'arb davlatlari, Xitoy bilan Amerika bilan bo'lgan munosabatlar endi 2019 yilidan avvalgi ahvolga kelishi qiyin. Shunga Germaniyaningki hozirgi chiqargan mayli milliy xavfsizlik stratejisi bo'lsin, mayli Xitoyga qaratilgan strategiyasi bo'lsin, ular bundan keyingi Germaniya va shundaqla boshqa Yevropa davlatlariga bir yo'l ko'rsatgan bo'ldi va bundan keyin Xitoyga qarshi ilib olgan siyosat shunday bo'ladi deb ko'rsatgan bo'ldi va Yevropa Birligi bo'lmagan, ama Yevropa davlatlari bilan yaqin bo'lgan Uyg'urlarning yashayotgan ba'zi davlatlarda shunday ahvol, ya'ni Xitoyga qarshi Uyg'ur siyosatining o'ttirg'i chiqishi va yasab chiqishi ehtimolimi bu Germaniyaningki bu siyosiy hujjatlar o'ttirg'i chiqadi deb o'ylayman. Sizga ko'pdan ko'p rahmat Erkin Akram efendim. Naiti tepsili ve kıymetlik uçurlarını naiti uçuk ve tepsili şekilde yoğurt berganiniz için. Hoş, hürmetli Erkin Akram ve G'ayir Qurban efendimler sizlarninki bergen umum ma'lumotlar için ve ziyaretimizni qabul qilganinglar için ko'p rahmatimizni bildiramiz. Qurultay televiziyasi nomidan harmag'aysizlar. Xo'sh, hurmatli ko'rurmanlar, Uyg'ur ovoz suhbat programmamiz mushu yerda oyoqlashdi. Keyingi qatimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Stansiyamizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.